davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun bo'yicha davlat fuqarolik xizmatchisi lavozimiga ishga kirish hamda ishga joylashish mavzusi bo'yicha qisqacha gaplashamiz davlat fuqarolik xizmatchisi lavozimiga ishga kirish masalasi qarang davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda davlat fuqarolik xizmatchisi lavozimiga vazifasiga ishga kirish uchun ma'lum bir cheklovlar o'rnatilyapti boshqa soha vakillariga nisbatan albatta ya'ni amaldagi mehnat kodeksida yoki yangi tahrirda qabul qilingan mehnat kodeksida ham mehnat kodeksi normalari qoidalari jumladan ishga şey, kirish bilan bog'liq qoidalari o'zbekiston respublikasi fuqarolariga chet el fuqaroligiga hamda fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga birdek amal qilish ko'rsatilgan ya'ni, yani umumiy toifa vazifalariga lavozimlariga ishga şey, kirish uchun albatta o'zbekiston respublikasi fuqarosi bo'lish shart emas masalan fuqaroligi bo'lmagan shaxslar ham chet el fuqarolari ham ishga şey, kirish mumkin cheklovsiz asosiy cheklovlardan bittasi bu fuqaroligi bilan bog'liq cheklov amaldagi mehnat kodeksida ham yangi tahrirda qabul qilingan mehnat kodeksida ham mehnat kodeksi normalari o'zbekiston respublikasi fuqarolariga ham fuqarolik bo'lmagan shaxslarga ham shu bilan birga chet el fuqarolariga ham birdek qo'llanilishi ko'rsatilgan ya'ni cheklov yo'q biroq davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda aytilyaptiki davlat fuqarolik xizmatchilari lavozimlariga o'zbekiston respublikasi fuqarolarigina ishga qabul qilinishi mumkin shu bilan birga davlat tilini bilgan o'zbekiston respublikasi fuqarolari ishga qabul qilinishi mumkinligi ko'rsatilyapti to'g'ri chet el fuqarolarini demak ishga yollash masalasi bo'yicha alohida qonunchilik hujjatlarida belgilangan talablar tartiblar ishlaydi lekin o'ninchi noyabrdan boshlab davlat fuqarolik xizmatchilari lavozimiga qo'yiladigan birinchi talab demak o'zbekiston respublikasi fuqarosi bo'lishi hamda davlat tilini yaxshi mukammal bilishi ikkinchi muhim masala davlat fuqarolik xizmatchilari lavozimiga qabul qilish uchun yana qo'yiladigan ma'lum bir cheklovlar bor ya'ni o'n sakkiz yoshga to'lmagan fuqarolar ishga qabul qilinishi mumkin emas bu lavozimlarga keyin sud hukmi bilan davlat fuqarolik xizmati lavozimida ishlash huquqidan mahrum qilingan shaxslar bu ishga qabul qilinishi mumkin emas korrupsiyaga oid huquqbuzarlik sodir qilgan shaxslar ham davlat fuqarolik xizmatchilari lavozimlariga u rahbarlik lavozimi bo'ladimi oddiy mutaxassislik lavozimlari bo'ladimi ishga qabul qilinishi mumkin bo'lmaydi shu bilan birga o'sha uh, qonunda ko'rsatilgan davlat fuqarolik xizmatisiz shug'ullanishi mumkin bo'lmagan hamda unga man qilingan ba'zi bir holatlar bor masalan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish mumkin emasligi mana shu cheklovlarni bajarishni rad qilgan shaxslar ham bu xizmatda ishlashi mumkin bo'lmaydi bu xizmatda ishlash huquqidan mahrum bo'ladi ya'ni bo'shatiladi yana bir muhim jihat bor ishga kirish masalasida davlat fuqarolik xizmati sohasida davlat fuqarolik xizmatchisi lavozimiga ishga kirish masalasi to'laqonli shaffof tanlov tizimi orqali amalga oshiriladi mana hozirda ham bizda bu tizim bor mana ko'pchiligimiz bilamiz vazirliklar davlat qo'mitalari davlat idoralarida davlat xizmatini rivojlantirish agentligi orqali yo'lga qo'yilgan maxsus tanlov tizimi bor ya'ni bu tashqi tanlov hamda ichki tanlov tizimlari hozir bu qonun kuchga kiradigan bo'lsa bu tizim yanada ham takomillashadi da. ya'ni davlat fuqarolik xizmatchisi lavozimiga ishga kirish uchun maxsus innovatsion tizimda yaxshi yo'lga qo'yilgan tanlovdan o'tishingizga to'g'ri keladi shu tanlovdan ijobiy natijalar bilan o'tganingizdan keyingina bu lavozimga ishga qabul qilishingiz mumkin bo'ladi yana bir jihati ayni paytda o'sha bu qonunni ijrosi bu qonunni ijro qilish bo'yicha qabul qilinadigan qonun osti hujjatlaridan bittasi ham kutilyapti bu o'sha o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan tasdiqlanadigan davlat fuqarolik xizmati sohasida tanlov o'tkazish bo'yicha maxsus nizom maxsus tartib bu ham prezidentimiz tomonidan tasdiqlanishi kutilyapti albatta bu nizomda o'sha tanlovda ishtirok etish uchun talablar ya'ni o'sha fuqarolik bilan bog'liq davlat tili bilan bog'liq malaka darajasi bilan bog'liq zaxira talablari bilan bog'liq o'sha jihatlar maxsus normalar ko'zda tutiladi bu hujjatni ham biz shu kunlarda qabul qilinishini kuchga kirishini kutyapmiz